Do'stlar, mana mototsikl, skuter, mopedlar manzil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar. Faqat naqd pulga sotiladi. Bo'lib berish, vikup, obmen bunaqa narsalar yo'q. Hozir hammasini qisqacha narxini, bo'likon taqalganini aytib o'tib ketaman. Kelib haydab ko'rib, ma'qul bo'lsa olib ketaverasiz. Mana changlarga e'tibor bermaysiz. Endi bularni yuvsam ham baribir chang bo'ladi. Shu manadan boshlaylik. Bu Vasot 200 lik Xitoy motor qo'yilgan, yangi, hali hamma narsasi yangi. Puli bo'likon joyi 8,5 million. Ikkita baloni yangi. Mototsikllarning faqat shu Vasot hujjati bor-da. Bu Vasot radnoy kraskaga, dokumentlari hech qanaqa muammo yo'q. Mana tiniq. Radnoy kraskaga ekonomishni karburatorlar qo'yib qo'yganman. Shu bo'likon joy 7,5 million, oformleniya qilib olib ketasiz. Oformleniya ham bo'lib qoladi bir 2,5 million atrofiga. Mana tank skuter. Balonlari zo'r. Puli bo'likon joyi 5 million buni. Mana buni o'zi sotuvdim. Haydab mana yangi balon qo'yibdi. Aka, endi moshina olmoqchi edim, qaytarib olmaysizmi dedi-da, yana sotib ketdi. Shu, mana puli bo'likon joyi 5,5 million. Mana taqir-tuqirlari ham yonadi, laboy paboy qo'ygan. Oldiga yangi balon qo'ygan. Arqanalar yonadi. Shu Samuray skuter. Bular hammasi plus minus 15 ming yurganda bular. Buni ham bo'likon joyi 5,5 million. Mana Angel skuter. Buni o'zim haydab yuribdim. Buni puli bo'likon joyi 6 million. Bu skuterlar ichidan endi bilan yomonlashmas-ku, mana shu eng chaqinrog'ida meni mineniyam bo'yicha Surxondaryoga borib keldim. Xinqitmadi, juda sho'stiri. Shu skuterni fanatidaman meni o'zim. Faqat shu Angel X uchun bor edi, mana endi X4 haydayapman. Mana bu mopedcha ham o'zimning mopedcham edi. Buni Samarqandlik bir yigitga sotdim. U ham aka, endi ko'chayapmiz, buni qo'yishga joy yo'q dedi-da, yana qaytarib o'zimga sotdi. Puli bo'likon joyi 4 million. Bitta mana yomg'irga ham qolibdi. Yettakini zanglab boshlabdi. Shu do'stlar, ishqilib olikon bo'lsalar telefon qilinglar.